Печка ni место si jonini dag'i bir video chiqarib ketayin. Burun chiqardim ele уже. Hozir уже yangi video chiqarib qo'yim. Bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, manavi uy desak, mana manavi uydan kirish bo'lib qoladi. Ana bunday qilib pechka tushirish kerak misalda mana. Bunda печка ni место si. Ushul misali ideal место. 1 2 1 metr 2 santimetr vigi, u yog'i сейсмопояс gachayin. 2.45 2.50 chiqadi. Mo'r mana so'l jaqda chegada bo'lishi kerak. A misol mana o'ng jaqdan uyga kiruv bo'lganda mo'ri o'ng jaqda bo'lishi kerak. A bu yoqda so'l jaqdan kiratadi. Mo'rning teshigi so'l jaqda bo'lishi kerak. Обязательно. Печка ni место si shunday bo'ladi. Inshaalloh. Shunday bularniki ham qaranglar, kichkina cho'ng tashlab ketgan ekan. Jonboshini urib berishdi. Ha, печка ni buni yoqqa solib beribdi. Немецкая sistemada 3 оборот liq 2 kun o'rtasida pechka solib beramiz shunday. Байланыш nomerlar 559 62 62 42 ga WhatsAppdan chiqasizlar.